Вашингтондан салом. Дунё ахли коронавируска қарши курашда. Қўшма Штатлар бу касаллик энг кенг қулоч ёзган мамлакат бўлиб қолмоқда. Беморлар, инфекция ҳолатлари ва ўлганлар сони соат кун сайин ошиб бормоқда. Марказий Осиёда ҳозиргача Ўзбекистон, Қозоғистон ва Қирғизистонда расман қайд этилган ҳолатлар кўп ва улар ҳозир 252 яқинлашиб қолди. Камида 3 киши ўлган, уларнинг 2 нафари Ўзбекистон. Toshkent, Nursulton, Bishkek koronavirusga qarshi kurashda Xitoydan o'rganmoqchi. Pekindan va boshqa shaharlardan maslahatchilar, mutaxassislar, mutasaddilar taklif etilib, ularning tavsiyalari olinmoqda. Lekin Amerika o'zidagi sharoit qanchalik og'ir bo'lmasin, mintaqaga yordamga tayyor ekanini eslatmoqda. Biz bu hafta AQSh Davlat Departamenti matbuot kotibi Morgan Ortegas bilan gaplashdik. Koronavirusga qarshi chora ko'rishda Vashington Markaziy Osiyodagi hukumatlar bilan qay shaklda ishlamoqda deb so'radik. Qo'shma Shtatlar sog'liqni saqlash borasida dunyoda eng ko'p tashqi yordam ko'rsatadigan davlat deydi Morgan Ortegas. Hozirgacha mintaqaga 4.3 million dollarlik ko'mak uzatilgan, xususan shaxsiy himoya vositalari, niqoblar va boshqa ashyolar. Pandemiyaga qarshi birgalikda ishlaymiz, bu aniq, dedi rasmiy. Amerikaning Markaziy Osiyo respublikalaridagi elchixonalari, qolaversa bu respublikaning Vashingtondagi elchixonalari fuqarolarga dunyoning har ikki qismida yordam ko'rsatishda qanchalik hamkorlik qilmoqda. Yakunlangan haftada biz koronavirusga nisbatan dunyo bo'ylab chora ko'rishda yordamlashish uchun moliyani oshirdik, dedi Morgan Ortegas. Ayni damda 274 million dollarga chiqdi. Maslahatlashyapmiz, vaziyatni o'rganyapmiz va bir yoqadan bosh chiqaramiz. O'tgan bir necha kun mobaynida Markaziy Osiyo mamlakatlaridagi amerikaliklarni vatanga qaytarish ustida ishladik. Fuqarolarimiz xavfsizligi va salomatligi biz uchun, xususan davlat kotibi Pompeo uchun eng muhim vazifa va masala, deydi rasmiy. Markaziy Osiyo davlatlari bu borada biz bilan ishlayotganidan minnatdormiz. Ular biz bilan bu masalada ham fikr, chunki ularning fuqarolari xavfsizligi ham ular uchun birlamchi masala, deydi Morgan Ortegas. Hozirgacha 10 mingdan oshiq amerikalik dunyoning turli burchaklaridan yurtiga qaytgan. Markaziy Osiyoda hamon amerikaliklar anchagina. Bu orada vaksina va muolaja turlari yuzasidan ham qattiq harakat ketmoqda. Nimaiki samara bersa, mintaqa bilan bo'lishamiz, deydi Morgan Ortegas. Markaziy Osiyo ajoyib g'oya va takliflar makoni. Amerika ham shunday. Davlat departamenti rasmiysi bir narsaga urg'u beradi. Bu kasallik Xitoydan chiqqan. Uning ildizi o'sha mamlakatda. Kasallikni yengish uchun birga ishlaymiz va birga bosh qotiramiz, deydi rasmiy. Lekin qay strategiya asosida? Masalan, yaqin kelajakda mintaqa va Amerika birgalikda qanday choralar ko'rishi mumkin va ko'ra oladi? Yaqinda Markaziy Osiyoga borib keldik. Davlat kotibi Pompeo bilan safar qildik va mintaqaga nisbatan strategiyamizni ham yangiladik. Biroq u paytda koronavirus hozirgi ko'lamda emas edi. E'tiborimiz markazida emasdi. Lekin bir narsa aniq, bu hujjatda Markaziy Osiyoga nisbatan strategiyamizga xalqaro tahdidlarga qarshi birga kurashish ham kiradi. Koronavirus pandemiyasi mana shu tahdidlardan biri. Demak, har ikki tomon uchun birdek dolzarb muammo va uni birga hal qilish kerak. Davlat departamenti vakili qay respublika bilan qay yo'sinda ish ketayotgani haqida aytmadi, lekin maslahatlashuv jarayoni boshlangan dedi. Ya'ni Vashington va Toshkent, Vashington va Nursulton, Vashington va Bishkek orasida. Albatta, Tramp ma'muriyati mintaqada koronavirusga qarshi qanday choralar ko'rilayotganini ham kuzatib turibdi. O'zaro suhbatlarga asoslanib aytish mumkinki, Amerika rasmiylari O'zbekistondagi tadbirlarni, O'zbekistonda o'sha koronavirusga nisbatan ko'rilayotgan choralarni ko'p jihatdan quvvatlashmoqda. Og'ir kunlar hali oldinda degan fikrni biz mana mintaqa rahbarlaridan ham eshityapmiz. Va Vashingtonda Markaziy Osiyo bilan, xususan O'zbekiston bilan ishlaydigan rasmiylar ham shunday fikrda.
Ya'ni vaziyat hali beri yaxshilanmasligi mumkin. Hozirgi eng asosiy masala fuqaro xavfsizligi va salomatligini ta'minlash. Va ko'rilayotgan chora-tadbirlardan maqsad ham shu, deydi mutasaddilar. Biz ham kuzatishda davom etamiz, sizni bu boradagi yangiliklardan o'z vaqtida boxabar qilib turamiz, fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova.